Salom hammaga. Biz bu videoda yangi akkauntimizni obzor qilamiz. Xo'p, bu akkaunt ko'rib turganingizlardek 17735 oltmish va 1 millionta tangasi bor. Xo'p, birinchi biz bu yerdan boshlaymiz. Tarkibdan mana ko'rib turishingiz mumkin. Futbolchilar statistikasini men bu yerdan ko'rsatish osonroq menimcha. Starting over. Alisson ko'rib turganingizcha, Sonspor bu hali kuchaytirilmagan, Saliba ham o'rtacha bo'ladi, yaxshi kuchaytirilgan. Tony Adams bor, u hali qilinmagan. Nuno Mendesdan tebalari 400 holatida va takning to'pni olib qo'yish 87 o'rtacha. Valverdening ham tepasidan 400 chiqarilgan. Bizda yana kuchaytirilgan futbolchi Rodri bor. Rodrining tepasidan 400 chiqarib qo'ygan, ya'ni tezlanish, lekin to'pni olib qo'yish va paslari 90. Hakimi bilasizlar, eng darajasi bilan 10 qanot himoyachi hisoblanadi, ya'ni 85 va full qilinsa 95 holatga keladi. Va chempion Ronaldo va Messi bor. Bu Messiga boost berilgan, shuncha 700 bo'lib turibdi. Ronaldo'da ham 700 holati mavjud. Zaxirasida Bolio va 8 ta futbolchisi bor. Nasib bo'lsa keyingi videolarda biz yangi futbolchilar full qilib videolarni albatta chiqaramiz. Bu videoda shunchaki akkaunt obzor qilinadi. Bu bizda yana Holland bor, 500 chiqqan. Va birdan ham 500, pashti 600 chiqqan. Texnikasiga bitta olmay qo'ygan. Harry Kane tepasidan 400 va zarbasi 95 qo'ygan. Dembeledan 400 chiqqan. Yaxshi kuchaytirilmagan ekan lekin Dembele. Vinicius ham zarbalari yaxshi emas, 88 qo'ygan. Rafinha o'rtacha. Cody Gakpo tepasidan 400 chiqqan va Cole. Buni ham keyingi videolarda albatta full qilib videolarni qo'yamiz. Rekordda kim bor ekan? Ronaldo olingan ekan va sotib yuborilgan ekan. Xo'p. Endi biz qayerdan obzor qilishimiz mumkin? Albatta MyClubdan Stadium and narsalar stadioni 92632 full. Bu qimmat, hammasi pulli stadionlar. Mana ko'p tursak $29, mana bu 1252 ta olmos ekan. Chiroyliga o'xshaydi. Yaxshi. Mana bu $20. Mana bu Wembleyga o'xshar ekan. Mana bu bor $30, chiroyli ekan bu ham. Xo'p, bizda commercial kuchaytirilmagan ko'p narsalari olmoslar, lekin ko'p. Va biz treningni hozir full qilib qo'yamiz bu videoda. Chunki buni kuchaytirsangiz, sizga futbolchini kuchaytirishda skidkalar e'lon qilinadi, ya'ni skidka bo'ladi. Avval masal uchun 200 ta olmosga kuchaytirsangiz, keyinchalik 150 ta olmosga kuchaytirishingiz mumkin futbolchilarni. Shuni o'ziga ancha olmosimiz ketib qolganini ko'ryapsiz. Coach discount degan joyda 30% chegirma. Xo'p, endi futbolchilar sig'imi buni ham albatta ko'tarib qo'ymasak bo'lmaydi. Mana boshladik. Xo'p, hozir bizda 1,5 yulduz va bizda hozir 32 ta futbolchi sig'adi. Davayte mana shuni ham qo'shib menimcha 2 ta yulduz bo'ladi. 36 ta, yo'q 40 ta futbolchi endi bizda. 40 ta futbolchi olsak bo'ladi bemalol. Xo'p, yana menimcha hammasi shular edi. Ko'rib turibsiz. Keyingi videolargacha ko'rishguncha hammaga rahmat.